İşq mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus aytilmay izhor, aldadim akkor, takror va takror, sarson namus qalbim uzlarga, soxta so'zlarga, nomussizlarga, yolg'on namus tashlab ketilgan, qadri to'kilgan Bugün keçilgen iman mı namus, arzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep ketilgen ey, kadri tökilgen ey, bugün keçilgen ey, iman mı namus. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Hmm. Nega kayfiyatingiz yo'q, tinchlikmi? Qanaqasiga yaxshi bo'lsin. Alisherning dadasi Anvar akaning ahvoli juda og'ir. Ertalab telefonda o'ziga keldi degandingiz-ku? Keldi. Lekin miyasida juda jiddiy muammosi bor. Operatsiya qilish kerak ekanmi? Ha. Yana Bilasam Dilnoz, uni chet elga olib borib operatsiya qildirish kerak. Bolachi? Bola Gulnorada. Uni haydashibdi. Demak, bechara baribir haydalibdi-da. Sen Gulnoraning hayotini qo'yib tur. Alisherning dadasini davolatishni o'ylash kerak. Bilasanmi, juda katta pul kerak bo'lyapti. Hovli o'zi boyku, katta-katta mashinalar, dang'illama uylar. Mashinasini urib olgan-ku. Davlat nazoratidagi avtoturargohda turibdi. Nimani o'ylab qoldingiz? Dilnoz. Mashinamni sotsammikan? Nimaga sotasiz? Alisher, meni do'stim. Uning uchun 10 ta mashinamni sotsam ham kam. Xo'p, mayli, mashinani sotdingiz ham deylik. U qanchaga ketadi? Operatsiya xarajatlarini qoplashga yetadimi o'sha pul? Yo'q. Afsuski yetmaydi. Ko'rdingizmi? Keling, undan ko'ra boshqa bir yo'llarni izlab ko'ramiz-a. Mayli, yuring, siqilmang. Mayli, kir. Ah!
Oycun. Ha, geldin mi kızım? Ha, geldim. Ya nasıl kılıp oturupsiz mi oye? Ha, nima kılay başka? Yüreğim ezilip gitti. Oye. Botra kenima degandi? Dadamga siqilish mumkin emas. Dadang uxlayaptilar. Baribir oldilarda o'tiribsiz-ku. Ay, meni qo'y. Sen qayerdan kelyapsan? Aytgan joyimga bordingmi? Ha, bordim oyi. Tashqarida gaplasha qolaylik. Yuring. Yuring oyi. Menga qarab buyoqqa. Qani o'tir. Nima deyishdi? Bir nechta doktorlar bilan gaplashdim. Oldiga kirib chiqdim. Botir aka haq ekanlar. Bu yerda bunoqa operatsiyani o'tkazish juda ham qiyin ekan, oyi. Unda nima qilish kerak ekan, qizim? Hammasi bir xil gapni aytishyapti. Chet elga jo'natish kerak, deyapti. Au, Botir ularni bu yoqqa chaqirsa bo'ladi, dedi-ku. Mayli, oyi. Nima qilgan taqdirda ham pul kerak. Ha, menga qara. Uyda ozgina yig'ib qo'ygan pulimiz bor. Pul bormi, oyi? Qayerda turibdi? Aytmoqchimanki, qancha? 10 minglar atrofida. O yetmaydi, oyi. Botir aka kamida 80 ming dollar ketadi, dedim. Oy, o'lmasam. A shuncha pulni qayerdan topamiz, bolam? Bilmadim, oyi. Bilganimda shu yerda o'tirarmidim. Bu nima ko'rgilik bo'ldi? Bo'ldi, oyi. Ha, deb siqilavermang. Undan ko'ra pul topishni o'ylashimiz kerak. Kimdan so'rab tursak bo'ladi, oyi? Buncha pul kimda bo'lishi mumkin? Bo'lganda ham kim bizga buncha pulni berardi? Endi nima qilamiz, oyi? Alisherim bo'lganda bir yo'lini topgan bo'lardi. Agar u bo'lganda biz bu ahvolga tushmagan bo'lardik, bolam. Nima qilamiz endi, bolam? Dadasi, ovqat suzaymi? Ovqat tayyor. Nimagadir yegim yo'q. Nega? Shahlo, qizing bilan gaplashdingmi? Gaplashdim, hamma gaplaringizni yetkazdim. Nima dedi? Hech nima. Tuzuk gap gapirmadi ham. Alisherni dadasini insult bo'lganini, hozir ahvoli og'irligini aytdingmi? Aytdim, dadasi aytdim, deyapman-ku. Qolganini endi o'zlari bilishadi. Shu gapdan keyin ham kelmaydimi? Alisher eshitganda kelmasdan qolmasdi. Xo'p. O'zi bugun aytdim-ku, dadasi. Balkim ertaga kelib qolishar. Shahlo, vaziyat juda ham jiddiy. Menga ularni mazilini bergin, men o'zim borib gaplashaman. Dadasi, ha, shuni menga ham aytishmayapti-da. Aytishganda o'zim ham allaqachon borib kelmasmidim? Bu qanaqasi? Seni qizing esini yeganmi? Hop. Alisher o'ziga ketdimi? Hozir ahvoli qanaqa ekan, aytdimi shuni? Bilmasam. Ha, Alisherni yaxshi deb aytdi-ku. Men bularga tushunmay qoldim. Jahridan oshib ketishdi-ku. Rostdan? O'shanda G'olibjon kichkina bola edi. Nuqul orqasidan yugurib yurardi. Shunaqa deng. Voy toba. Hali ham shunaqa odati bor. O'zinikini maqlab turaveradi. Voy, keldinglarmi? Bormisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi?
Assalomu alaykum. Tobay. Oling, choy iching dadasi. Opajon, men Kamronjonga qarab kelay. Boring, boring. Xo'p, qarayvering. Olg'on. Ha, xotin hammasi joyidami? Ha, tinchlik? Nimaga? Ayo, o'zi so'radim-da. Yarashib oldinglar? U, ha, sanam bilanmi? Xudoga shukr, kelishib oldik. Nima? Sizlarga yoki urushib yurganmiz ma'qulmi? Ha, yo, yo, yo. Qo'ying. Ha, bo'ldi-da, nima muammo? Zo'r bo'pti-yu. Qani chiqib turinglar-chi. Biz dasturxon bezatib olaylik, keyin hali o'zim chaqiraman. Boringlar, kiyim almashtirib keling. Qani yurchi. Sanamxon, bo'la qoling. Yur. Ish qilib tush ko'rmayotgan bo'laylik-da. Yo'ray. Tezroq bo'linglar, kiyinib chiqinglar. Sanamxon, Labi opajon. Keling, oshga qaraymiz. Oling narsalarni. Keldingmi Farhod? Farhod? Yaxshimisan? Ay. Nima ahvol bu Farhod? Ichdingmi? Ichdim. Boshqa nima ham qila olardim? Nega ichding? Ichdim albatta. Bu nima turish o'g'lim? Nima kechding, a? Oy. Charchadim. Bu hayotdan charchadim. Nima hayoting shu bitta xotindan iborat ekanmi? O'zingga kelsang-chi, Farhod. Xo'p. Nimaga unaqa bo'ldi? Nimaga u meni sevmadi? Men uchun nimalar qilmadim. Butun bir hayotimni men u uchun qurbon qildim-ku oyi. Faqat u uchun yashadim. Nimaga u meni sevolmaydi? Nimaga sevolmaydi? Bo'ldi o'g'lim. To'g'ri. Men unga majburlab uylandim. Lekin yomon er bo'lmadim. Ha? Men shunchaki undan xotinlik vazifasini bajarishni so'radim. Men uni jonimdan ortiq sevdim. Lekin u bunga yarasha javob bermadi. Bo'ldi o'g'lim. O'zingni bos. U arzimaydi bunga. Arzimaydi. Arzimaydi. Bo'ldi qil Farhod. Men unga borimni berdim. Faqat u meni qadrimga yetmadi. Meni xotinim bo'la turib u Alisher bilan qochib ketdi. A? Nimaga? Nega oyi? Mayli bo'ldi Farhod. Yur, men seni xonangga olib chiqib qo'yaman. Biroz uxlab dam olgin. Yur. Ishq mozorida, dil ozorida, or bozorida, arzon namus, aytilmay izhor, aldadi makkor. Takror va takror sarson munomus qalbimizlarga soxta so'zlarga nomussizlarga yolg'on munomus tashlab ketilgan qadri to'kilgan bugun kechilgan
İman mı namus, erzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep kitilgeni, kadri tutilgeni, bugün keçilgeni, iman mı namus? Adam zat bil, bulma nakabı. Soraklar ahır, vicdanlı namus. İşk mazarı da, dil azarı da, ar bazarı da, arzan mı namus? Şeytan isiden, nefs avçısiden, kaçalmay kalgen ceyran mı namus? Menzili uzak, köngülü de tuzak, mezbanı muştak, mihman mı namus? Yaxşı mısınız? Assalamu aleyküm. Özünüz düzgün müsünüz? Ha, aleyküm assalam. Anvar aka, ahvollar yaxşı mı? Yaxşı. Hozircha o'zgarish yok. Sekin asta bo'ladi nasib. Rahmat. Aytgancha, men kecha shoshilinchda indamadim. Bugun klinika to'lovlarini qilib qo'ysanglar yaxshi bo'lardi. Mayli, o'zi qancha bo'lgan? Uzr, men bu yerda boshliqman. Buni kassadan so'raysiz. Xo'p, tushundim. Avval uyga borib kelishim kerak. Nima qilsangiz ham to'lovni bugundan qoldirmasangiz bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingiz. Endi bularga aytib turgandim, klinika xarajatlarini to'lang deb. Ana u Anvar akaning xarajatlarini o'zim to'laydigan bo'ldim, Hilolaxon. Bundan xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Yaxshi. Mayli, unda charchamanglar. Dadaning ahvollari yaxshimi? Oldilarda oyim bor edilar. Kirasizmi? Yo'q. Hozir sen kiraver. Men xonamga kirib, bir ikkita ishlarim bor. Keyin boraman. Xo'p. Odam ham shunchalik ziqna bo'ladimi? Gulnora. Abdulaziz uxladimi? Ertalabgacha yurib chiqding-a o'zi ham. Nabirez uxladi. Men uxlay olmadim. Nega? Nega uxlamading? Shu bolam o'ylabdi. Oilamdan ko'p ayrildim. Lekin endi o'g'limdan ham ayrilib qolamanmi deb ko'zimga uyqu kelmayapti. Aqling joydami bolam? Anu g'olibga bolani berib qo'yadigan ahmoq yo'q. Sudga beraman dedi-yu oyijon. Sudda u yutib chiqsa nima bo'ladi? Nega xavotir olurasan? Sudda u hech qachon yutib chiqmaydi. Nega bunchalik ishonch bilan gapiryapsiz? Voy, qaysi zamonda emizikli bolani onasidan ayirib otaga berib yuborishganini hech eshitganmisan? Shunda qonun biz tomonda bo'ladimi? Albatta biz tomon bo'ladi. Nima? O'shanga bersa, chaqaloqni eplay oladi deb o'ylaysanmi? Uni ham xotini bor. O'sha qariman deyapti-yu. Baribir bolani tuqqan onasidan besabab ajratib olmaydi. Sen bermayman deb turib olgin. Qani ko'ramiz sendan kim ola olar ekan. Shuni vaqtliroq aytmaysizmi, oyi? Men qo'rqqanimdan yuragim yorilib, kuyib pishib yuribman. Oy, hasiyam mendan so'radingmi o'zi? Nahotki shu oddiy narsaga o'zingni aqling yetmagan bo'lsa. Ha, men qayodan bilaman, oyijon? Bunaqa narsalarga endi ishim tushyapti. Lekin bilasizmi? Meni juda ham xursand qildingiz. Yuragimni tirnayotgan bir muammoni
yengillettiniz. Rahmat sizge oycan. O da son kızım bolam. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling o'tiring. Dadam ahvoli yaxshi ekanmi? Hozir doktorlar kelib, tekshirib aytishadi. Kechasi yaxshi uxladilarmi? Bezovta bo'lmadilarmi? Yo'q shekilli. Unda yomon emas. Xudo xohlasa hammasi yaxshi chiqadi. Aytganingiz kelsin. Xo'p. Aytgancha, oyimni ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rganim yo'q. Men boya chiqib ketayotganimda o'tirgandilar. Uzr, men ko'rganim yo'q. Tashqariga chiqqandirlardi. Xabaringiz bo'lsa kerak. Erim juda ham yomon ahvoldalar. Ularni davolash uchun 80 ming dollar kerak. Sizga hamdardman, Xolidaxon. Bizdan nima yordam? Menga Alisherim kerak. U siz hayotimiz izdan chiqib ketdi. Alisherni go'zal olib ketgan ekan. O'g'limni olib kelib bersin. Biz bundan bexabarmiz. O'zimiz ham qizimiz ketganiga kuyib o'tiribmiz. Ular qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin, ha? Nega qaytib kelishmayapti? O'zi nega ketishgan? Bilmadim. Bilganimda aytardim-ku. Hech bo'lmasa o'zim borib ko'rib kelardim-ku. Bo'lishi mumkin emas. Sizlar bilasizlar, lekin aytmayapsizlar. O'g'limni topib beringlar. Xudo haqqi. Ularni qayerda ekanliklarini bilmaymiz. Nega bilmaysiz? Nega qizingiz o'g'limni olib ketadi-yu siz bilmaysiz? Men sizlarga dadasi o'lib to'shagida yotibdi deyapman. Shunchalik ham isofiylarni yeganmisizlar? Qarang. O'zingiz bosib oling. Biz harakat qilamiz. Qo'limizdan kelgancha ularni topishga harakat qilamiz. Menga o'g'lim kerak. Otasi tuzalmasligi mumkin. Hech bo'lmasam dedoriga to'yib qolish kerak-ku. Unday demang. Aytamanku, harakat qilamiz deb. Anvar akani operatsiyasiga ham qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Asosiysi, siz bunga ishonchingizni yo'qotmang. Siz ularga dalda berib turing. Mana ko'rasiz, tez orada Alisher ham qaytib keladi. Bunga ishonchim komil. Ha, tinchlikmi yashin aka? Nimcha menga tikilib qoldingiz? Aslida men sendan so'rashim kerak. Nimani? Kecha kelining bilan qilgan muomalangni ko'rib, g'olib ekanimiz og'zimiz ochilib qoldi. Tinchlikmi o'zi? Ha, tinchlik. Ha, endi uyga kelgan mehmonga qovoq tumshi qilib o'tirmayman-ku. Yo'q, shu gaplarni sen gapiryapsanmi? Ha? Menga nima qilgan? Biror marta uyga kelgan mehmonni quvganmanmi? Yo'q, hech narsa demadim, uzr. Urushib hech narsaga erishib bo'lmaydi. Menga qara, agar uyingdan ayrilib qolaman deb qo'rqayotgan bo'lsang, o'zingni qiynama, xotin. Biz o'zimiz biror yo'lini topamiz. Yo'q, gap faqat bunda emas. Sanam tomondan qarasak, u haq. Uni o'rinda har qanday ayol shunday qilgan bo'lardi. Buni ustiga uni hech kim yo'q. Bu tabiiy hol. Nima, endi uni yaxshi qizlamoqchimisan? Bilmadim. Lekin shuncha azoblarimizga chidadi. G'olib gapidan chiqmayapti. Faqat haydaymiz deganda tili chiqdi xolos. Bechorani. To'g'rimi? Nimani o'ylayapsiz? Menimcha,
g'olibi baribir ajrashgan ma'qul edi. Unaqa demang. U zo'rg'a uylantirdik-ku. Keyin yana anu Gulnoraga yopishib olsa nima qilamiz? Bilmadim. Nima qilishga ham hayronman. Yaxshi borib keling. Rahmat. Kecha nima bo'ldi o'zi? Nimani so'rayapsiz? Shu, opam nima qilding kecha? Qanaq ko'ndirding? Nima qilding deysizmi? Ha, qanaq ko'ndirding deyapman-ku. Shunchaki, biz yarashib oldik. Oho, qanaq qilib? Haligacha ishonmayapman men lekin. G'olib aka, men juda ham baxtliman. Sizga kattakon rahmat aytaman. Faqatgina birgina iltimosim bor. Nima gap? Shu o'zimiz chiroyli oila bo'lib yashayapmiz. Ha. Gulnorani chaqaloqini o'ziga qoldira qolaylik. Shundoq ham hammasi yaxshi-ku. Baribir nimadir erishish uchun nimadirdan voz kechish kerak deyishgan. Ey qara, sen hozir Kamronni kecha olasan? Yo'q. Bo'ldi-da, men ham o'limdan kecha olmayman. Bo'ldi, bu gap yig'ishtir, sen bilan gaplashganmiz bu haqida. Undan ko'ra sen uni qanaqa qilib tarbiya qilish haqida bosh qotirsang yaxshi bo'lardi. Har xil kitoblar o'qigan, o'rgangan. Mayli. Xo'p. Siz nima deysiz shu? Yaxshi o'tir. Yaxshi borib keling. Xo'p, mayli bo'pti. Shahla, nega al deding? Nima deb aldabman? Men hech narsadan xabarim yo'q deding-ku. Rostdan ham Go'zal bilan Alisher birga ekanligini yaqinda bildim. Keyin u qayerda ekanligini dugonasiga ayt desam aytmadi. Men rostdan ham ularni qayerda ekanliklarini bilmayman. Shahla, bilaman. Sen qizing bilan istagan paytingda gaplasha olasan-ku. Nega xolidigan raqamini bermading? Dadasi, menda uni raqami yo'q. Nimaga ishonmaysiz? Yoki sizga ham qasam ichaymi? Tushunsangchi. Nima bo'lgan deb hozir ularning vaziyati og'ir. Yordam berish kerak. Ko'rib turibman. O'zim ham achinib ketdim. Lekin qo'limdan nima ham kelardi? Men Go'zal bilan hattoki telefonda ham gaplasha olmayapman. Dugonasi gaplarimni yetkazyapti xolos. Qizing ham o'zingga o'xshagan g'irt ahmoq. Bilasanmi? Agar Anvarakaga bir narsa bo'lib, agar o'tib qolsa, Alisher senlarni kechiradi deb o'ylayapsanmi? Nafasingizni issiq qiling. Xudo xohlasa o'lmaydi. Hammasi yaxshi. O, telba. Men kecha o'z ko'zim bilan uni ahvolini ko'rib keldim. Ahvol jiddiy. Ha, xo'p. Xo'p. Men nima qilay? A, dadasi, bilganimni sizga aytayotgan bo'lsam. Assalomu alaykum, Botir aka, yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz tinchmisiz, Kilolaxon? Rahmat. Men o'zi aynan sizni qidirib yurgandim. Tinchlikmi? Qulog'im sizda. Alisher akani dadasiga qachon javob berishadi? Shu ko'p qolmadi, 2-3 kunda javob berishadi, xudo xohlasa. Ahvoli yaxshimi? Ha, yaxshi. Yaxshi bo'lsa vaqtliroq javob berish kerak. Nega tinchlikmi? Tinchlik. Shunchaki xonani bekordan bekorga band qilib turishmasin. Bekordan bekorga emas. Ular davolanishyapti. Nima, siz meni jinni deb o'ylayapsizmi? Davolanayotganini bilmaymanmi? Shu davolanishini uyda qilsa ham bo'ladi. Xo'p, tushundim. Mayli, lekin negaligini tushunmayapman. Sababi bemorlar ko'payib ketdi. Xona muammo bo'lyapti. Au. Ikkinchi qavatda 3-4 ta xona bekor turibdi-ku. Menga qarang. Siz nega menga buncha gap qaytarasiz?
bu xonaga keladigan odamlar bor. Menga aynan ana o'sha xona kerak. Bekordan bekorga gapirmasam kerak? Nega menga qayta-qayta qarshilik qilyapsiz? Xonani bo'shatish kerak, tamam va salom. Xo'p, yaxshi, men harakat qilaman. Iloji boricha tezroq bo'shatsin. O'zlariga gapirib o'tirmadim. Xo'p. Seni ilon deyishsa ishonmasdim. Shunchalik ham tor bo'ladimi odamlikcha? Farhod? Hoy. Nima qilyapsan? Narsalarni yig'ishtirayman. Buni bildim. Nega? Yana qayerga ketmoqchisan? İşim bor edi. Hazillashyapsanmi? Meni yana bir o'zimga tashlab ketyapsanmi? Oyijon, iltimos, oxirgi marta sabr qiling. Men bir ishimni bitkazishim kerak. Lekin o'g'lim bu ishi oxiri yo'q o'xshaydi. Oyi, oxiri bor. Faqat siz ozgina sabr qiling. Sen meni qo'rqityapsan, Farhod. Oyi, hammasi yaxshi bo'ladi. Menga ishoning. Tez orada qaytib kelaman. Hal hammasi yaxshi bo'ladi. Men o'zim sizga qo'ng'iroq qilaman. Ahvollar yaxshimi? Yaxshi. Doktorlar tekshirib ketishdi. Nima deyishdi? Bilmasam oyi, tuzukroq gap gapirishmadi. Go'zalni uyiga bordim. O'g'limni topishim kerakligini aytdim. Afsuski ular ham go'zalni qayerdaligini bilmas ekan. Hozir ulardan foyda yo'q. Operatsiyani nima qilishni o'ylashimiz kerak, oyi. Abdullaga yordam beraman dedi. Operatsiya pulini beraman dedimi? Yo'q. Lekin qo'limdan kelgancha yordam beraman dedi. Oyi. Ertalabgacha o'ylab chiqdim. Miyamga faqat bitta fikr keldi. Qanaqa fikr? Uyni sotishimiz kerak. Seni aqling joydami? Oyi, bilaman bu juda og'ir ish. Lekin dadamning sog'ligi uchun ham shunaqa qilishimiz kerak. Bu juda ham oshib tushdi, bolam. Boshqa yo'llarini topishimiz kerak. Qanaqa oyi? Qanday qilib shuncha pulni topamiz? Bundan boshqa ilojimiz yo'q. Yo'q, shoshma. O'ylab turib ish qilishimiz kerak. Avvalo yaxshilab o'ylashimiz kerak. Ha, uyni sotganimizdan keyin ha biz o'zimiz qayerda yashaymiz? Shuni o'ylayapsanmi? Vaqtincha ijarada ham turaveramiz, oyi. Sen juda ham xom o'ylayapsan. Tush. Gapirma. Dadasi, yaxshimisiz? Qo'rqmang, dadajonisi. Biz uyni sotmaymiz. Ko'ningiz to'q bo'lsin. Alisherni ham topamiz. Faqat siz yaxshi bo'lib ketsangiz bo'ldi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshimisan, go'zal? Uzr, kecha kelaman deb ulgurmadim. Hech qisi yo'q. Lekin Alisher akam uyiga boraman deb rosa qaysarlik qildilar. Yo'g'i. Keyin shahzoda bilan gaplashdim. Uydagilar yaxshi ekan deb Alsherikamni aldadim o'rta. Shunaqa dedingmi? Rostdan o'zi bordingmi? Yaxshi ekanlarmi ular? Ha, yaxshi, hammasi joyida. Uyga kirib gaplashdingmi? Nima deyishdi? Yo'q, ularga kirmadim. Hech kim yo'q ekan. Qo'shnilardan so'rab qayta qoldim. Nimaga? Bilmasam. Biror joyga chiqishgandirdi. Qara, Alisher aka o'zi yaxshimi? Yomon emas.
ancha o'zlariga kelib qoldilar. O'zim men ularni zo'r gap chiqaman deb turdim. Yur menga qarash var. Ha, yo'q, go'zal. Nimaga? Men qaytishim kerak. Juda ham zarur ishim bor. O'zi hozirgina kelding-ku. O'tir, choy poy ichamiz. Yo'q. Hali yana kelaman-ku. Xafa bo'lma. Xo'p. Mayli, xo'p. Mayli, yaxshi qol. Nima gap, do'gona keldimi? Ha, keldi, lekin narsalarini tashab ketdi. Nimaga ketadi? Zarur ishlari bor ekan, keyin kelaman deb ketdi. So'radingmi? Undan. Uydagilarim yaxshi ekanmi? Ha, kecha aytdim-ku sizga, hammalari yaxshi ekan. Dadam bilan uchrashibdimi o'zi? Kecha antenna yaxshi emas degandingiz. Kelganda gaplashamiz degandingiz. Nimaga o'zi? Men bilan gaplashma ketib qoldi. Menga aytdi. Uyizga borib qo'shnilaringiz bilan gaplashgan ekan. Nimaga xo'sh? Nilar bilan gaplashadi. Chunki uyizda hech kim yo'q ekan. Qanaqasiga? Bilmasam. Oyim yo'q ya. Dadam doimiy uyda bo'lishardi-ku. Keyin Nodira bilan Gulnora. Unda men haqimda ham ularga aytmagan shunaqami? Aslida ular tirikligingizni bilishadi. Qayerdan? O'tgan safar oyim shahzodaga aytgan ekanlar. Uyimizga bir tergovchi kelibdi. U men sizni olib ketganimni aytibdi. Mashinangizdan barmoq izlarim topilibdi. Jahongir akami? Jahongir aka kim? O'sha dadamni shogirdi. Men ishim bilan o'sha Jahongir shug'ullangan bo'lishi kerak. Demak, bu haqida dedingiz ham eshitganlar. Bundan chiqdi sizni sog'omoy ekanligingizni hamma biladi. Qani turing, zalga chiqamiz. Men sizga qarashaman. Turing. Xo'sh, Gulnora, qaysi shamol uchirdi? Seni uyimda ko'raman deb hech ham o'ylamagandim. Sanam, men bu yerga juda ham muhim masalada keldim. Sezishimcha bundan xabaring bor. Ering bolamni tortib olmoqchi. Ha, xabarim bor. Aytgandek bo'lgandilar. Xo'p, aytgan bo'lsa, sen bunga qanday yo'l qo'yding? Nima? Endi sen shunga ham meni aybdor qilmoqchimisan? Yo'q, unaqa emas. Lekin ering bolaga xotinim qaraydi deb aytdi. Ha, shunaqa. Bunga rozi bo'lmasan ham, ularni boladan kechishiga ko'ndir. Nega? Nega deysam? Negaki, u seni bolang emas. Meni bolam. Senga birovni bolasiga qarash yoqadi deb o'ylamayman. Seni nima deb o'ylashing bilan meni ishim yo'q. Bu bizni oilaviy masalamiz. Sen meni oldimga yalinib keldi deb o'ylayotgan bo'lsang, adashasan. Ering shundoq ham bolani mendan tortib ola olmaydi. Shunchaki oshiqcha g'alva bo'lmasin. Qishloqqa sharmanda bo'lib, yana tomosha qo'ymaylik degan maqsadda keldim. Gulnora, sharmandalik haqida avvalroq o'ylash kerak edi. Bolaga kelsak, G'olib aka menga shu bola kerak dedilar. Men esa G'olib aka uchun hamma narsaga tayyorman. Kerak bo'lsa, o'sha bolaga mehrimni berib qarayman. Sen ularga qarshilik qila olmaysan. Erim qilaman degan ishini albatta qiladilar. Sen g'irt telba bo'lib qopsan-u? Eski kelishmovchiliklarni unutaylik. Sen meni asabimga tegish uchun ataylab mana shu gaplarni gapiryapsan hozir. Bolini tortib olganimizdan keyin ana o'shanda ko'raman asabiylashganingni. Bo'ldimi? Gaplaring tugadimi?
seni görüp kursam buldum. Şahla! Şahla! Kayırdasın? Hazır dedesi. Ha dedesi? Bar kıyımını almıştır çık. Güzel aldı ya baramız. Güzel ne aldı ya? Ha? Siz onu kayırdalığını bilesiniz mi? Yok bilmiyorum ama, lakin topamız. Düşünme yapma, kayırge barmakçısınız ozı. Düğünesini aldı ya baramız. O bizi güzel aldı ya baradı. Yok, ben barmıyım ben. Neye barmışsa? Beni bunu yerleştirmeyin. Ben hazır seni kızınımaz. Ali Şerif'in abki yanı ketiyem ben. Anvarken bu ahvalını görüp tamaşa bin bolup duralmıyım ben o. Onun üstüge, hamasıge bizim kızımız ayıbdar. Nimaga go'zal aybdor bo'lar ekan? Chunki qizing Alisherni olib ketgan. Hozir uni topilmaganini bilsa, dadasi uni ko'tara olmaydi. Qizim uni hayotini saqlab qolgan. Undan ko'ra rahmat aytishsin. Ey, gap ko'paytirma. Sen borasanmi yo'qmi? Yo'q. Ketavering, bormayman. Yaxshi. Men hozir ana dugonasini topaman-da. Keyin Alisherni qayerdaligini aniqlayman. Nima qilsam qilaman ki? Lekin Alisherni olib kelaman. Doim shunaqasiz. Keraksiz paytda boshqalarga yordam berib, qizimizga zarar keltirasiz. Farhodni ham xuddi shunaqa qilib qamoqdan olib chiqqansiz. O'chir ovozingni. Ahmoq xotin. Yana hammasini rasvo qilishingizga yo'l qo'ymayman. Ana bo'ldi. Yaxshimisiz amaki? Ana, ana endi amaki. Zerikmaysiz. Sizni aylantirib turamiz. Bu xavfli emasmi? Yo'q. Qaytanga ko'proq harakat qilishlari kerak. Lekin ko'chaga olib chiqmanglar. Klinikani o'zida aylantirsanglar bo'ladi. Rahmat o'g'lim. Dadasi, yaxshimisiz? Biror nima deying. Oyi, deyarli gapirmayaptilar. Xavotir olmanglar, sekin-asta o'zlariga keladilar. Botir aka, operatsiya qildirmasak-chi? Operatsiya qilinmasa, gapirishlari mumkin, lekin yurib keta olmaydilar. Pul topolmayapmiz-da. Men ham harakat qilyapman. Nasib qilsa, topilib qolar. Lekin juda kechikyapmiz. Iltimos, shuni oyimga tushuntiring. Qarindoshlarning uyiga borib yuribdilar. Gulnora, namuncha qop ketding. Ha, bolang yig'ilib ishib ketdi bechora. Uxlamadimi? Qani o'zi? Endi uxladi, zo'rg'a uxlatdim. Qayerga bording o'zi? Bir odamni oldiga oyi. Bekorga boribman, ishim bitmay qaytdim. Seni so'ra bir qiz keldi. Kim ekan? Ichkarida o'tiribdi. Kirsang bilasan. Hozir. Sen bu yerda nima qilyapsan? Voy, mehmonni ham shunaqa kutib oladimi, dugonajon? Men seni dugoning emasman. Biz sen bilan qachon dugona bo'lib ulgurdik? Voy, qo'y senchi, ke o'tir, gap bor. O'tir. Shayton isidan, nafs o'sidan qocholmay qolgan jayron nomus. Kadri tökülgen, bugün keçilgen ey iman mı namus, arzan mı namus, sersan mı namus, namus sizlerge, yalgan mı namus, taş
işlep getirgen ey kadri tokirgen.